Yo bir pray. Kim ekan bu do'ndiqcha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom singlim. Qayoqqa? Shahargacha olib borib qo'ya olmaysizmi? O'tiring, o'tiring bemalol. Rahmat. Ha, singlim, o'qishga deng. Ha, o'qishga. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Maylimi? Ozgina mizg'ib olsam. Ya, bemalol. O'zingizni uyingizdagidek his qilib ketishingiz mumkin. Bemalol uxlang. Muzikani balandroq qilib qo'yaman. Kechasi bilan ertalabgacha dars qilib chiquvdim. Ha, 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 ha. Mayli, mayli, uxlang, uxlang. Rahmat. E. Voy. Uzr. Ha, mayli, mayli, singlim, hech qisi yo'q. Bo'p turadi endi, bo'p turadi. Uxlayvering bemalol. E. Voy. Men xijolatdaman. Uzr. Mayli, mayli, singlim, hech qisi yo'q. Organizmda bu organizm ishlab turishi kerak endi. Uxlang, uxlang bemalol. Ya. Ya sana. Uzr. Oh, manga qara. Abi tering teringga yetmaydimi deyman a? Tushunmadim. Ya, ko'zing ochilsa ko'zing yopiladi, ko'zing ochilsa ko'zing yopiladi. Bu betayin, uyatsiz. Ya, Moshinang boshingda qolsin. ya, bilat. Qizlarga nima bo'lgan a? Haqiqat aytsang ham yoqmaydi. Sassiq. God.